Bunu bana Hızır Aleyhisselam kıssasında gördük ki. Musa Aleyhisselam'la. İşte peygamber bu arada bir yetimlerde divarını tıklayıp yerleşti. Nige? O divarın tekinde hazine vardı. Otalar kum gitken. Eğer divar yıkılsa o açılıp kalardı. Adamlar bunu tanımam kalardı. Yetimlerde hakkı zayi bulardı. O şey zayi bulmasın için katta bulup yetimler divar tekinden hazinesini çıkarıp alsın için yıkılmakçı bulup durgen. Divarda hatta Allah tıkkalap koydu. O şey işte peygamber orkali. Nige? Kana abuhuma salihat. Çünkü o şey ikti yetim bolanın otaları salih adamıdı dedi. Görebsen mi? Demek sen sağlıklığını kıl, hiç kim kalmadı benim altımdan mı? Bol çakam yakarı degen de öyle zengem, Allah ortayından koyan bularken. Allah asraf koyarken, peygamberler de hizmet kıldır bu seyem. Mail hal peygamberler yoktur, lakin Allah, şimdi sağlık adamlar da ruh barak koyadı bol çakayınca. O şeyler Allah'ın izni bilen bol çakayınca senge ulan basa bulup kalışadı. Bismillahirrahmanirrahim. İndir bu isimden al ne diken nasibeler mümkün namaz. Birinci nasibe. Hem işte Allah'ın halifeyi bil. Hususen bana hadis ahl-ı beytte geldi. Yani insan seferge gidiyorken beytte ahlimde Allah halife edip giderken Allah senin halifeyi iken havatırlanma. Sen uzun vazifeyi kıl. O ki takva. Ahlinde halifelikdir Allah'a tapışır. Kim ki uzun arkada kalmasından hatırcam bunu. Aynı kısa bugün kırayım bana. Dünya şimdi şefkatsiz. Hamma joy zulmga to'lgan odam o'ylaydi-ku, ayniqsa musulmon inson o'ylaydi. Men bu o'tib ketsam, ortimdan qolib xotinim nima qilar ekan bechora? Bu yosh bolalarim nima qilar ekan? Bir bularga men o'zi bir tayinlik, bir kasb hunaram qilib bera olmadim, uy-joy solib bera olmadim. Ularga bir ortimdan qoldirib ketayotgan merosim ham yo'q deydi. Nima qilar ekan men o'tganimdan keyin? Bular degan xayol keladi-ku senga. Ana shunda aytayapmiz. Allah halifetuk fi ahlik. Ahlinde Allah halifen. Hatırlanma. Sen uzayını işini kıl. Takvayını kıl. Amalini kıl. Kin Allah ki tapşır. Allah zayi kılmaydı. Kara Allah'ın adı yani. Vel yakşellezine lew teraku min halfihim zürriyeten di'afen khafu aleyhim fel yettequllaha vel yekulu kavlen sedide. Otlardan zayıf zürriyatını kaldırıp gidiyotkenler korksunlar. Ularga havf kılıyotkenler korksunlar. Allah'a takvalarını kılsınlar ve doğrusuzluğu bulsunlar diyen. Yani hazır etkendik. Korkasan ki ortamdan zayıf olacakım kalp gidi yaptı. Kim kararken bularken ne mi kararken bulardı. Allah etti ki kork hani şunu diye kork. Lekin bu korkuş ne mi bilen buluş gerek? Allah'a takva bilen buluş gereken. Doğrusuzluğu bilen buluş gereken. Sen Allohga taqvoyni qilib, to'g'ri so'z bo'lib, hech kimning haqqini yemasdan, taqvo bilan o't bu dunyodan Alloh ortidan qolayotgan bo'lsa-qang zoyi qilmas ekan. Buni mana Hizr alayhissalom qissasida ko'rdik-ku, Musa alayhissalom bilan. Ikkita payg'ambar borib, bir yetimlarni devorini tiklab berishdi, nega? U devorning tagida xazina bor edi. Otalari ko'mib ketgan. Agar devor yiqilsa, u ochilib qolardi. Odamlar buni tanamon qilardi. Yetimlerde hakkı zayi bulardı. O şey zayi bulmasın için, katta bulup yetimler divarda giden hazinesini çıkarıp alsın için yıkılmakçı bulup durgen. Divarda hatta Allah tıkkalap koydu. O şey ikide peygamber orkali. Nige? Kana abuhuma salihat. Çünkü o şey ikide yetim bulanın otaları salih adamıdı dedi. Görebsen mi? Demek sen sağlıklığını kıl, hiç kim kalmadı benim altımdan mı? Bol çakam yakarı degen de öyle zengem, Allah ortayından koygan bularken. Allah asraf koyarken peygamberler de hizmet kıldır bu seyem. Mail hal peygamberler yoktur. Lakin Allah şimdi salih adamlar da ruh barak koyadı bol çakayınca. O şeyler Allah'ın izni bilen bol çakayınca senge ulan basa bulup kalışadı. Abu Salama radiyallahu anhu'nu kara. Hicret kılıçtan oldun ayolları Ummu Salama radiyallahu anhu bilen kendi yaş kuruşken ir hatun buluşken onlar. Hatta birbirlerine vaadeleşişken eken Ummu Salama etkiler. Men sen bilen cennette şu buluşta isteyip ben şunun için men senden ki hiç kimge turmuş ki çıkmayayım ben. Sen hem menden ki şuna kanki men bilen buluşta isteysen şunu da yıkıl digen manada etkiler. Ama Abu Salama etkiler ki eğer men yakış kursayım menden ki turmuş ki çıktı genler. Ular kinalı hicret kigen. Hicrette hem kança ayrılığı bugen. Ummu Salama'na
ushlab qamoq qo'yishgan, bolasini ayirib qo'yishgan undan. Abu Salama o'zi hijrat qilib ketdi. Oradan bir yillar vaqt o'tib, yana ular topishdi Abu Salama bilan Ummu Salama. Bor yo'g'i bir yilga yaqin yoki undan kamroq ko'proq vaqt yashab, keyin Abu Salama shahid bo'ldi. Shuncha ayrilgandan keyin yana ayrilib qoldi, qarang. O'shanda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bor Ummu Salama onamizga duo o'rgatdilar. Allohumma jurni fi musibati va xlufli xayrun minha duosini. Musibatimni meni ajrlantir va menga undan yaxshisini o'rniga ber degan duo. Ummu Salama ajablanganlar, qanday undan yaxshisini Alloh menga xalifa qilib o'rniga beradi? Abu Salamadan yaxshisini kim bor deb o'ylaganlar. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan duoni aytdilar. Iddalari tugagandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ayol bo'lib turmushga chiqdilar, ummul mu'minin bo'ldilar. Ko'ryapsizmi? Alloh ahlingda qanday xalifa bo'lib qoladi? Sen Alloh yo'lida shahid bo'lib ketsang, Alloh yo'lida xizmat qilsang, mendan keyin xotinim zoyi bo'ladi, bola-chaqam zoyi bo'ladi deb o'ylama. Alloh xalifang ahlingda. Hech ularni zoyi qilmaydi. Xotiningni ham, bola-chaqangni ham. Ummu Salama onamiz meni bola-chaqam ko'p deb Rasulullohga turmushga chiqishga uzrlarini aytmoqchi bo'lganlarida Rasululloh aytdilarki, bola-chaqang meni bola-chaqam deganlar. Va Abu Salamani bolalariga Abu Salamadan da yaxshi zot Rasululloh sollallohu alayhi vasallam otalik qildilar endi qarang. Shuning uchun shayton seni dinga amal qilishda qo'rqitadigan narsalarga parvo qilma. Alloh xalifang, shayton mana shunaqa qilib qo'rqitadi seni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "Inna shaytona qa'ada li ibn Adam fi turqi." Shayton bu odam bolasining yo'llariga o'tirib olgan deganlar. Birinchi bo'lib islom yo'lida o'tirib olgan. Uni islom kirmoqchi bo'lgan paytda qo'rqitadi. Islomga kirasanmi? Dinini tark qilasanmi? Ota-boboying dinini tark qilasanmi deydi. Shunda inson unga osiylik qiladida islomga kiradi deganlar. Keyin shayton uni hijrat yo'liga o'tirib oladi. Hijrat qilasanmi? Yeringni, samoyingni tashlab ketasanmi? Muhojirning misoli bu arqonga bog'langan otni misoli-ku deb uni qo'rqitadi. Unda ham unga osiylik qiladida hijrat qiladi deganlar. So'ngra jihod yo'lida o'tiradi. Jihod qilasanmi? Nafsingni charchatib, molingni charchatib va urushasan, o'ldirilasan, xotining boshqalarga tegib ketadi, moling taqsimlanib yuboriladi deydi. Shunda unga osiy bo'ladida jihod qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki shunda kim mana shuni qilsa-da o'lsa Alloh zimmasida haqqi Allohning jannatga kirgizishligi. Yoki qatl qilinsa ham Alloh zimmasida haqqi Allohning jannatga kirgizishligi. Agarchi g'arq bo'lib ketsa ham Alloh zimmasida haqqi Allohning jannatga kirgizishligi. Yoki ulov uni yiqitib o'ldirsa ham Alloh zimmasida haqqi Allohning jannatga kirgizishligi deganlar. Ya'ni mana qarang, shayton ana shunday qilib insonni qo'rqitar ekan. Birinchi islom yo'lida o'tirib olib islomga kirasanmi, ota-bobongning dinini tark qilasanmi deb qo'rqitadi. Inson unga osiy bo'lib islomga kirgach, keyin hijrat yo'lida o'tirib olib qo'rqitar ekan ana shunday. Hijrat qilasanmi, yeringni tashlab ketasanmi, jannat makon o'lkangni, shunday osmoningni, musaffo osmoningni tashlab ketasanmi deb qo'rqitadi. Unga ham osiy bo'ladida hijrat qiladi. Yana qo'rqitishini qarang. Muhojirning misoli bu arqonga bo'ylangan otni misoli deydi. Ya'ni ma'lumki ot yugurgisi keladi. Uni arqonga bo'ylanishi unga yoqmaydi. Muhojir odam ana shu arqonga bo'ylangan otdek, ya'ni oyoq-qo'li bo'ylanadi insonni hijratda. Xususan bugungi zamonda ayniqsa. Siz hijrat qilib ketar ekansiz, orqangizdan sizni birdaniga qidiruvga beradi. Birdaniga oyoq-qo'lingiz bo'ylangan otga aylanasan shunda. Yugurgisi keladi, yugura olmaysiz, bo'ylangansiz. Chunki bir yerga chiqaman desangiz, ushlab berib yuborishadi. Qidiruvdasiz, hech qayerga chiqa olmaysiz. Oyoq-qo'lingiz bo'ylangan, kishanlangan odamdek bo'lib qolasiz. Shayton hijratingizda ana shu narsa bilan qo'rqitadi sizni. Sen shuni istaysanmi deydi, oyoq-qo'li bo'ylangan otga o'xshashlikni. Yugurib yurmaysanmi? Vataningda yursang shunday bo'lmasding, qidiruvga berilmasding. Hijrat qilding, shuning uchun qidiruvga berilding. Nima kerak edi shu deydi. Sizni shunaqa deb hafsalangizni so'ndiradi yoki hijrat qilmoqchi bo'lganlarni ana shunaqa deb qo'rqitib, sizni ularga misol qilib hafsalasini so'ndiradi. Mana nima bo'lib o'tiribdi deydi. Agar shunday inson shaytonga osiy bo'lsa-da hijrat qilsa, endi shu bilan ham to'xtab qolarmikan u shayton? Yo'q, qo'rqitishda davom etar ekan. Endi jihod qilaman desang, yana qo'rqitar ekan, nafsingni charchatib, ittihol bo'lib o'lib ketishdi istaysanmi deydi. Butun mol-mulkingni shunday zoyi qilib shu jihod qilishni istaysanmi? Urushasanda o'zingcha o'lib ketasan, nima foydasi bor hozir shuni deydi. Nima qilib berolyapti o'sha mujohidlaring hozir deydi. O'lib ketyapti hammasi bekorga. Undan keyin xotinini qara deydi, nechta erkakka tiyib chiqdi deydi.
erkak kishining eng rashkini qo'zg'atadigan narsa tabiiyki ana shu. Xotin undan keyin birovga tegib yurganini ko'rishi, iddasi chiqar chiqmas birov bilan o'ynashib kulishib yurganini ko'rishi odamni g'azabini keltiradi bu. Ana shu istepsamiz endi deydi. Mana ko'r shahidlarni oilalarini. Ular ham o'zlaricha qanday erlarga va'dalar bergandi. Endi mana iddasi tugar tugamas bittasi bilan o'ynashib tegib ketdi deydi. Xotining ana shunaqa birovga tegib ketadi. Moling ana shunaqa taqsinga o'riladi deydi. Bolajaqang begona odamlarni qo'lda qolib ketadi. Kim kimlar ularga otalik qiladi, nima muomala qiladi, zulm qiladi bolalaringa. Bu bechara norasidalar bir ota bo'lib katta bo'ladi deb ming xil xayollarda odamlar shunday xayolinga olib keladi, javob qilaman seng. Hozir mana shu bizning mavzuimizga tegishlik nuqtasi aytmoqchi bo'lganim, ana shunda senga nima foyda berar ekan? Shaytonga xilof qilib, oslik qilib, mayli xotin tegsa tegsin. Bolajaqaga begona odam otalik qilsa qilsin, mol taqsimlansa taqsimlansin. Musofa osmoningga ham, o'sha xotiningga ham, bolangga ham deb hammasiga shunday qo'lingni silkab yuborishliginga nima kerak senga? Senga kerak narsa ana shunda hammasida Alloh meni xalifam deyishing. Ya'ni Alloh meni o'rinbosarim. Alloh menga hammasida ular o'rinbosar bo'ladi ularda. Ularga ham Alloh o'zi kifoya qilib qo'yadi, menga ham Alloh o'zi kifoya qilib qo'yadi. Undan yaxshisini ber. Ularga ham Alloh o'zi kifoya qiladi. Kerak bo'lsa, loyiq bo'lsa mendan yaxshisini ber. Loyiq bo'lmasa mendan yaxshisiga o'ziga o'xshaganini ber. Alloh hammaga kifoya qiladi. Inna Alloha wasi'un alim. Allohning fazli keng. Alloh o'zi bilib turibdi kim nimaga loyiqligini. Deysan-da, ham menga deb qo'l silkab yuborasan-da jangga kirib ketasan. Ana shunda nima bo'lar ekan keyin qarang. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, kim ana shuni qilsa-da o'lsa, ya'ni yarim yo'lda kerak bo'lsa o'sha oxirgi darajaga bora olmaydi. Lekin shunga harakat qilib yo'lga chiqdi. Alloh zimmasi tahkim jannatga kiritadi deganlar. Hatto o'sha oxirgacha bora olmagan bo'lsa ham marrani. Kim agar shuni qilsa-da o'ldirilsa, bunda ham Alloh zimmasida haqki, Allohning jannatga kirgizishligi deganlar. Ya'ni oxirgacha bordi-da bu qatl bo'ldi, shahid ketdi. Bunda ham Alloh zimmasida haqki, Allohning jannatga kirgizadi. Kim endi shunda yo'lda g'arq bo'lib ketsa, yarim yo'lda yetmadi marraga. Bunda ham Alloh zimmasida haqki, Allohning jannatga kirgizishligi. Kimni bir tuyasi yiqitib o'ldirdi, hozir zamonda aytilgan avariya bo'lib o'ldi masalan yo'lda ketayotganda. Farqi yo'q. Ana yetolmadi bekorga deyilmaydi, yetdi. Alloh zimmasida haqki, Allohning jannatga kirgizadi deganlar. Demak, inson ana shunday iymon keltirib amal qilishligi uchun mana bu ism muhim ekan. Allohni hamma narsada xalifam deb bilishliging. Endi buning muqobilida Allohga taqvo qilmagan, shu niki qilsam bolam uchun qilyapman deb Allohni norozi qilib, shu dunyoni bosib, yib ichib o'tgan odamlarni qarachi, o'sha bolasi undan keyin yaxshilik ko'rganmi? Podshohlarni qara. Yegan, ichgan, bolalariga ana shu qo'lini sovuq suvga urdirmay katta qilgan, ha shu bolam uchun degan u ham butun saltanatiga asos solayotgan paytda o'zini sulolasiga, u ham o'zini kuyovlarini, qizlarini mansablarga qo'ygan, o'lgandan keyin nima bo'ldi? Eng asosiy narsani qilmagan, Allohni xalifa qilmagan ahlida u. Butun dunyoni xalifa qilgan ahliga, lekin Allohni xalifa qilmagan. Nima bo'ldi o'lgandan keyin o'shalar? Soyasiga salom berilayotgan prezidentlar, ular ham qizlarini mansabdor qilgan, kuyovlarini mansabdor qilgan. Nima bo'ldi o'shalarning qizlari, kuyovlari? Qamoqda yo'q, tukanmas, xor bo'lib. Ko'ryapsanmi? Prezident bo'lsang ham, o'zingni ortingdan xotining, bola-chaqalaringni butun amaldorlarga omonat topshirib ketsang ham, dunyolarni ularning qo'liga topshirib ketsang ham, Allohni xalifa qilmagan ekansan, sendan keyin xor bo'ladi zurriyoting. Ishonmasang, sinab ko'r buni. Sen ham o'sha o'tganlarni ishini qil. Seni ham o'shalarning kuni boshinga tushadi, zurriyotingga ham. Buni muqobilida ana shu seni ko'zingda xor bo'lib o'lgan, xotini mingtaga tegib yurgan deyilgan odamlarni qara. O'sha soyasiga ham salom berilayotganlardan baxtli yashab yuribdi. Xotinlari ham, bola-chaqalari ham. O'sha soyasiga salom berilganlarning xotinlaridan, ularning zurriyotlaridan baxtli yashab yuribdi. Ular xotinlariga bir tin qoldirib ketmagan bo'lsa ham, bola-chaqalariga bir tin qoldirib ketmagan bo'lsa ham, uni birovga omonat qilib ketmagan bo'lsa ham. Allohga omonat qilib ketgan ular. Alloh unga o'sha ahlida xalifa bo'lgan keyin. Umar ibn Abdulaziz rahimahulloh xalifaligi va o'kishdan oldingi va keyingi boshqa podshohlarning xalifaligi va ularning zurriyotlarini mana shu narsa ham misoli bo'ladi. Umar ibn Abdulazizdan oldingi xalifalar, o'kishdan keyingi xalifalar, ular ham mana shu bola-chaqalariga qanday katta-katta mol-davlat qoldirib ketardi. Shu mendan keyin xor bo'lmasin deb. Hammasi xor bo'ldi. Umar ibn Abdulaziz hech narsa qoldirib ketmaganlar. O'zlaridan keyingi bola-chaqalariga hammasi aziz bo'ldi. Shuning uchun ham Alloh mana shahidlar haqida aytgan farihina bima atahumullohu min fadli
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ular Alloh ularga o'zidan bergan fazli bilan xursandlar, shahidlar. Ya'ni hech g'am qilgani yo'q, xotinim qolib ketdi bu dunyoda. Nima qilyapti ekan bechora? Bolam qolib ketdi dunyoda, nima qilyapti ekan bechora bolam? Degan g'ami yo'q ularda. Xursand ular yo'qda degan. Va yana o'zlaridan ortlaridan qolganlarga ham xushxabar berib turishadi. Hech xafa bo'lmanglar, mazmun bo'lmanglar. Ya'ni ular boshdan o'tkazdilar bu narsani. Allohni xalifang qilsang, hech xafa bo'lmas ekansan, sen ham bolcha qing ham. Ular shuni ko'rib turibdi hozir o'zi. Hech xafachilik yo'qligini Alloh taolo rozi qilgandan keyin. Shuning uchun endi ortdan qolgan o'sha xotinlari, bolchaqalariga ham xushxabar berib turadi ular. Ya'ni qanday qilib xushxabar beradi? Siz tushlariga kirib turadi ba'zan. Hech xafa bo'lma. Hech buni siqiladigan narsa emas ekan bu. Hammasi yaxshi bo'ladi deb u ortdan qolganlarga xushxabar berib turadi degan. Shuning uchun aytayapmiz, hech qachon shahidning ko'zi ortida qolmaydi. Hech qachon dinga xizmat qilgan olimlarning ko'zi ortida qolmaydi. Obidlarda ko'zi ortda qolmaydi. Bolam, xotinim mendan keyin nima qilar ekan ota-onam. Ular Allohni xalifa qilib ketadi hamma qavm qarindoshlar.